Abdulbasir Mahmud Ali. Sochga mask tortganda sochni qalin bo'lsa, mask qilganda suv sochni tagiga yetishi shartmi yoki yo'qmi? Rahmat deb turar. Maskda o'narga tomon. Qattiydi. Eng oxiridagi. Yo'q, tagidagi. Ha, past. Ha. Sochda suv tagiga yetish shart qilinmaydi. Mask o'zi suv yetmaganligi uchun qilinadi aslida. Aslan soqolga mask nima qilinadi? Tagga suv yetmaganligi uchun. Sochga ham mask qilinadi. Mask ustini silash degani. Bo'ldi, silab qo'yasiz, tagga suv yetish shart emas. Tagga suv yetsa u g'usl bo'ladi. Nomi g'usl bo'ladi uni. Mask bo'lmaydi.